menga tikon kirsa joni og'rigan, oftob tushsa boshimga soyabon bo'lgan, yomon gap so'zlarga qalqonim bo'lgan. Siz mening ishongan tog'imsiz akam, siz mening borimsiz mehribon akam. Bu dunyo shodligin sizga tilayman, ko'zingiz quvonchdan porlasin deyman. Yoningizda tog'dek suyanchiq bo'lib, o'zim sizni hajga oborsam deyman. Allohdan so'rayman siz uchun sog'lik, borim ham jonim ham bir sizga tortiq. Atrofimda yaqinlar yig'ilgan, ammo men uchun akamdan ayt kimdir ortiq. Akajonlarimizni borlariga shukr. Akalarini yaxshi ko'radigan qadrdon vatandoshlarim, qo'llab-quvvatlaymiz, obuna bo'lib, laykni ayamaymiz. Kimgadir taqlid qilmadik, behayo videolarni chiqarmadik, qo'limizdan kelganicha kimdandir o'g'irlamadik, qo'limizdan kelgunicha she'r yozib sizlarga ulashyapman. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin.